Man olib keldim, akam. Koydum adamını getdim hemen. Ay kız gönlümlü xuşla məni. Uçup yatırma uşla məni. Bu gece günümlü xuşla məni. Bir kırasan diskodaman. Hayat qiziq lekin men risk etaman. Ha, o akam bilan gaplashay, man hozir telefon qilaman. Sportsmendasiz, a? Kimsan? Man, короче, Nargizni Nima Nargiz? Esimdan chiqib ketyapti. Turing, nima tushuntiraman sizga. Aka, uzr, uzr, man hamma adashadi, aka, man boshqa qaytarilmaydi, akajon. O'qimayapti-yu bu. Bruslimiz, aka, man nima qilsam sizday bo'laman? Shunaqa bo'yin kelyaptimi? Yur, ko'rsataman. Bu yer Alaski bozorining ro'parasida joylashgan sport shop magazini bo'ladi. Bu yerda siz xohlagan sport yo'nalishidagi hamma mahsulotlar bor. Bu mahsulotimiz Gainer Pro bo'ladi. Ishtaha bo'lmayotgan paytda вес oshishga yordam beradi. Bu senga tegishli emas. Bu Evogen kreatini, Amerika mahsuloti. Buni hamma yerdan topish qiyin. Senga eng kerakli bo'ladigan narsa жиросжигатель. Жир larni yo'qotib, seni ozdiradi. Instagramda trendga aylanayotgan Xillar Fresh mahsuloti, bu seni ishlaringni tozalab, har xil hidlarni yo'qotadi. Mana buni ichsang, yog'laring yo'qolib, sen ham ozasan. Singlisi ham shuni maslahat beruvdi. Nima? O'xshamadi. Uring, брат.